Qanchadan bo'ldi bular? Qancha bo'ldi aka bular? 28 dan bo'ldi. Qanchadan bo'ldi aka bular? Balani 6 dan bo'pti akalar. Assalomu alaykum, biz uzoqdan kuzatib turgan biz uchun qadrli bo'lgan ko'kalarimiz. Men bugun sizlar uchun Qamash Pionerka mol bozorini real narxlar bilan tanishtiramiz. Qani ichkarida akalar qanchaga berdi, nech pul bo'ldi? Qanday zo'rmisiz? Nech pul bo'ldi bu? 14,5. Voh, 14,5 dan faqat bizani nima uradi bu? Bizani sog'lab ketyapti. Xo'p akalar, bugungi sanamizni aytib o'tdik. 14-noyabr 2025-yil akalar. Obuna bo'lib qo'yamiz. Biz sizlar uchun mana shunday zo'r variantlarni, to'g'ri real narxlarni ko'rsatib ketamiz. Sizdan faqat bitta like, obuna tugmasini bosish kutiladi. Qancha bo'ldi aka bu? 2,400,000. Urg'ochimi aka? Urg'ochiki aka mana. 2,400,000. Ko'rib olaveramiz. Aka qancha bo'ldi bu? 23,5. Gap 23,5. Urg'ochi? 2,350,000 so'm urg'ochi. Xo'p, ona bola sigirimizni so'rab olamiz. Qancha bo'pti? Aka qancha bo'ldi bu ona bola? 23 million so'm bo'pti akalar, ona bola sigirimiz. Bolasi ham buqacha ekan akalar. 23 million so'm. Yomon emas, zo'r. Baraka topsin olgan odam. Qarshingizdan akalar, shohlaydi mol. Xo'sh, bitta ko'rsatib ketaveramiz akalar. Like sizdan, narx-navoni tanishtirish bizdan. Mana buni so'raylik. Qancha bo'ldi aka bu? Qaytdi. Qanchadan qaytardik bu? 3,700,000 dan. Qo'chqorcha? Baraka toping. Qancha bo'ldi aka bular? Labbe? Gap yo'q. 4,300,000 dan. Bug'ozmi aka? Bug'oz ekan aka, 4,300,000 dan bug'oz. Ko'rib olaveramiz. Xo'sh. Aka qancha bo'ldi sigir? 15 million so'm akalar. Mana shunday sigirlarni hormayga zo'rmiz. Qanchadan bo'ldi qo'zilar aka? 2,5 million so'mdan qo'zilarimiz. Urg'ochi 2,5 million so'mdan urg'ochi. Ko'rib olamiz akalar. So'rab chorvachi aka. Xo'sh. Aka qancha bo'ldi bu? Qancha bo'pti? Gap 3,200,000 qo'chqorchamiz. So'rab chorvachi aka. Avna bo'pti. Aka qancha bo'ldi bular? Qanchadan bo'ldi bular? Uchovi 16 million bo'pti akalar. 3tasi 16 million. Qamash Pionerka mol bozoridagi narx-navolar akalar. Qancha bo'ldi aka bu? 2,100,000. Urg'ochimi aka? Urg'och 2,100,000 so'm. Aka qancha bo'ldi bu? Ega orqada ekan akalar. Qancha bo'ldi aka bu? Qaytdim. Qanchadan? 9 dan qaytibdi akalar. Bittani videoga olamiz, nechtadan qolib ketdik-da. Aka ona bola qancha bo'ldi? 20 million. Gap yo'q akalar. Mana 20 million so'm ona bola sigirimiz. Qo'zicha qancha bo'ldi bu? Qancha bo'ldi bu? O'cha bepul. Bepul. Onasi qani buni? Gap yo'q. Onasi yo'qda ekan. Barakasini bersin, sog' bo'ling. Surob chorvachi. Seni ko'raman. Gap yo'q. Like bosib qo'ying bu. Kimsan o'zi? O'zimda. Surob. Seni tanidim. Har kuni gap yo'q. Yine bola 3,5 oldi. Yine bola 3,5 bo'ldi. Baraka to'y. Bahodir akamizdan. Qanchaga oldingiz aka? 11 million so'm. Bahodir akaga 11 million so'm. Mana. Xudo xohlasa harakat qilamiz aka. Yo'q. Mangrashni qarang, mangrash. Gap. Men onasini qidiryapti-da. Hayır, Ona onasi ham kelaveradi, gap. Qayerga? Mana taksi akalar ko'p. Yakka bor. Akalar ichkilar chiqyapti. Buva sog' bo'ling. Ko'rsatdingmi? Ya, обязательно. Aka qancha bo'ldi bu? 12 deyishdi adashmasam. Qanchadan bo'ldi aka bular? Bular qaytdi aka. Qanchadan qaytardi aka? Bularnimi? 15 dan qaytdi. 4tasi 15. 1,5 dan, 1,5 dan. Uzr akalar. 4tasi 1,5 dan qaytarib olib ketyaptilar. Aka qanchadan bo'ldi bular? Balani 20 million so'm. Olamiz 20 million so'm akalar. Mana. O'zi ham yaxshi semirgan tanacha ekan. Qancha bo'ldi aka bu? 4 million. 4 million. Bu echkichi. Taka ekan-ku. Taka 5 million. Gap yo'q. O'lsin taka 5 million bo'lsa.
Hop, ha. Mana. Egasi qani buni? Mayli o'zini yo'liga-yu. Mana aka. Mana akamiz ushlab tursinlar. Mana. Bemalol mana shunday bozordan ushlagan o'ziga qolyapti. Olaveramiz. Aka. Nechidan bo'pti o'shalar? Nechidan bo'ldi aka bular? Gap 2 million 400 dan ikkitasi. Echkichilar qancha bo'ldi? Egasi kelyapti ega. Qanchadan bo'ldi aka bular? 6 million 600. Nechta? 5 ta. 5 ta ona bola ya. Akalar 6 million 600 dan 5 ta ona bola hammasi olindi. Buni egasi qancha bo'lganini bilmay qoldik. Xo'sh akalar. Surob chorvachi. Aka qancha bo'ldi bular? Ikkalasi 7. Gapi baraka toping. Akalar 7 million. Qancha bo'ldi bu takalar? Qanchadan bo'ldi? Nechidan qaytardik? 3 milliondan qaytarilibdi akalar. Ha, bunisi ham so'raymiz. Aka qanchadan bo'ldi bular? Gap baraka toping. Akalar 2 million 400 dan urg'ochi hammasi. Hammasi urg'ochi akalar, ko'raveramiz. Hammasi Penerka mol bozorida narx-navolar. Aka qanchadan bo'ldi qo'zilar? 32, 33. Urg'ochimi bular? Erkak ekan akalar. Qanchadan bo'ldi sigir? Bir-biriga qarab baqir. Surob chorvachi aka. Akalar, zo'rmi sizlarga? Charchamay sog'ligingiz yaxshimi bo'ldi? Qanchadan bo'ldi aka bular? 5,5 ikkitasi akalar. Mana ko'ramiz. Urg'ochi. Aka qanchadan bo'ldi bular? 5 ta. 5 dan mana akalar. Qo'chqorcha? Qo'chqorcha akalar. He aka, hormang, zo'rmisiz? Charchamay sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat aka. Aka qancha bo'ldi? 3,5 hammasi o'rtasi. 5 ta ekan akalar, 3,5 million so'mdan baraka topsin olgan odam. Urg'ochi hammasi. Xo'p, tanachalarni ham ko'rsataylik. Aka qancha bo'ldi tanalarimiz? Xo'p, eshitmay qolishdi menimcha. Ikkalasi 6,5 bo'pti akalar, mana ko'ramiz. Gapi mana zo'r ekan, chiroyli ekan. Aka qancha bo'ldi bular? Nechidan qaytardi aka? Har xil ekan akalar. Balani nechi bo'ldi? Eshitmay qolishyapti. Endi bozor to'g'ri tushunishimiz kerak. Ona bolani so'raymiz. Aka, ona bola qancha bo'ldi? 28,5 dan bo'pti bular. Gap 2 million 850 dan. To'g'risi qaytgan menimcha, shu uchun narx aytishmadi. Ona bola narxini aytayapman. Xo'sh akalar. Bu yoqdan ham chiqadi, bu yoqdan ham chiqadi. Qancha bo'ldi ona bola? Sotdingizmi? Gap akalar 17 ketdi men. Qancha bo'ldi aka bular? 20 bo'pti akalar 10 dan. Ona bola qancha bo'ldi? 58. 5 million 800 akalar. Bularchi aka? Qayt nechidan qaytdi? 2,5 milliondan deyaptilar bittasini. Qaysi birini bo'lsa, kattasi bo'lsa kerak. Aka qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi bu? 17 million so'm akalar. Ko'ramiz mana 17. 17 bo'pti akalar. Benerda bitta mol jati bor mana. Mol jati bor. Xo'sh. Aka qancha bo'ldi bu? Ikkalasi 10,5. Gapi. O'cha qo'chqorimiz. 6 million. 6 milliondan akalar, ikkalasi 10,5 bo'pti bular. Xo'sh akalar. Bozor mana shu ahvol, narx-navolari bilan tanishtiramiz. Formaga zo'r. Bu qancha bo'ldi? 2 million. $100. $100. Bittani o'zini oldingizmi? Bittani. Bittasi $100 akalar. Ona bitta qo'zichamiz.
Qaysi kanal? Suhrob chorvachi aka. Ot qancha bo'ldi aka? Qaytibdi akalar ot. Og'a bitta numarini qo'yib Aka qancha bo'ldi bu sigir? Sigir sotilma aka. Nechidan qaytaryapmiz aka? Akalar 14 dan sigir qaytyapti, mana ko'ramiz. Xo'sh, akalar 14 dan qaytyapti sigirimiz. Xo'sh, tiqilinch. Aka qancha bo'ldi bu? 27 chiqdi. Gap 2 million 700 akalar. Xo'p akalar, mana chiqyapti qo'ylarimiz. Bular qanchadan bo'ldi aka? Qanchadan? Qanchadan qaytardik? 4.5 deysizmi, eshitmay qoldim. Bular qanchadan bo'ldi aka? Akalar bittasi 3 million 600, bittasi 3 million 400 bo'libdi. Bemalol ko'rib like bosib qo'yamiz akalar. Bularni ham so'raylik. Hammasi bir joygami? Mana akalar ko'ringlar, hammasi bir joyga shu narxdan bo'libdi. Hormay aka, zo'rmisiz? Aka qanchadan bo'ldi echkilar? Akalar 1.5 dan bo'libdi echkilarimiz. Xo'sh. Akalar bizni kuzatishda davom etinglar. Juda tiqilinch. Mashinalar kirib chiqishiga biz xalaqit berib qolyapmiz. Shuning uchun hamma videomizni to'liq ola olmayapmiz. Bizga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasa, albatta siz uchun yaxshi variantdagi mol, qo'y hammasini ko'rsataveramiz. Qanchadan bo'ldi aka bular? 13.5, 1 million 350 dan bo'libdi akalar. 1 million 350 dan echkilarimiz. Xo'p akalar, imkon qadar hammasidan sigir, buqa, qo'chqor, qo'y, qo'zi hammasidan ko'rsatdik. Bizga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Bizning videolarimiz. Gabi, 3 ta qo'yorkanga bittasi bor. Mana akalar, 3 ta qo'yorkanga bitta bor. Aka qancha bular? 36 bo'ldi. Oldingiz. Gabi, akalar 3 million 600 ga akamiz olibdilar. Baraka topsin. Akalar bizni kuzatishda davom etinglar. Biz siz uchun mana shunaqa real narxlarni qo'yib boramiz. Akalar, Suhrob chorvachi YouTube kanalimiz bor, keyin Vohada chorva degan YouTube kanalimiz bor. O'tib bemalol bizga obuna bo'lib kuzatsalaring bo'ladi. Undan tashqari Suhrob chorvachi keyin Muhammad YouTuber degan o'zimizning shaxsiy Instagram sahifalarimiz bor. Ularga ham o'tib bemalol obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ladi. Inshaalloh biz albatta sizlar uchun zo'r variantdagi mana shunaqa arzon, keyin bozordagi real narxlar, mana shunaqa darvoza yonidagi real narxlar bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Albatta eng yaxshilari sizlar uchun bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Suhrob chorvachi aka.